qancha kamchiligimiz bor, qancha nuqsonimiz bor, qancha aybimiz bor, o'zimiz bilamiz. O'shunday bir nuqson kamchiliklarki, hatto eng yaqin bo'lgan odamingiz, ayolingiz bilmasligi mumkin. Ammo Alloh taolo biladi. Ana shu aybingizni bilgan, ana shundan xabardor bo'lgan Robbimiz subhanahu va taolo belgitayotganligi uchun birov bilmayapti uni. Bir nojoya fe'lingiz bor, nojoya bir amalingiz bor, gunohingiz bor, xatoingiz bor, doim qilib yurgan. Hech kim bilmaydi. Uni siz men puxtalik bilan qilayotganligim uchun, ustalik bilan qilayotganligim uchun, bekitib qilayotganligim uchun birov bilmayapti deb o'ylaysiz. Yo'q. Agar Alloh taolo xohlaganida uyingiz ichida qilgan xato kamchiligingizni Alloh taolo shunday oshkor qilib qo'yardiki, butun xalqi bilgan bo'lar edi. Bu Alloh taolo shu aybingizni berkitayotganligini belgisi. Endi shunday aybingiz bo'lib turib, Alloh berkitayotgan bo'lsa, Allohdan hayo qiling. To'xtating bu ishni. Mo'min kishida bor bo'lish kerak bo'lgan sifatlardan satr. Ya'ni o'zini xatosini, kamchiligini, aybini, nuqsonini berkitishligi kerak. Oshkor qilib yurmasligi kerak. Valillahil asmaul husna fad'uhu biha. Musulmon kishi o'zini komillik sifatlari bilan bezashlikka doim urinishligi kerak. Bu degani komil bo'lish kerak degani emas, hech kim komil bo'la olmaydi. Lekin shu komillikka intilishlik kerak bo'ladi. Banda rahimli bo'lib turib, arrohim bo'lgan zotga yaqin bo'lishi mumkin. Adolatli bo'lib turib, al-adil bo'lgan Robbisiga yaqin bo'lishi mumkin. Boshqalarni ayblarini berkitib, boshqalarni ayblarini yoymasdan berkitib qo'yib turib, siddir bo'lgan As-Sittir bo'lgan Robbisiga yaqin bo'lishi mumkin. Demak, siz bilan biz o'zimizda mana shu komillik sifatlarini paydo qilishlikka intilishligimiz kerak bo'ladi. Inson yo o'zini aybini, kamchiligini yashirib yuradi, yoki oshkor qilib sharmanda bo'ladi. Yo sharmanda bo'lish, yo satr, sitr taklif o'rtasida bo'ladi. Inson zotini tabiatiga qaraydigan bo'lsangiz, nimani ko'rasiz? U boshqalarda sharmanda bo'lganini, xabarini eshitishni yaxshi ko'radi. Boshqalarda ayblarini, avratlarini eshitishlik, yoyishlik va ularni masxara qilishlik bilan rohatlanayotganligini topasiz. Qaysi zamonda yashamasin, qaysi davrda yashamasin, qaysi yurtda yashamasin, bu insonda tabiatidagi bor narsa. Boshqalarda aybini, nuqson kamchiligini eshitib gapirishlikni xohlaydi. Lekin mana shu boshqalarda aybini bilib qoldingiz, yoyib yurishingiz. Birovning kamchiligidan xabardor bo'lib qoldingiz, buni tarqatib yurishingiz. Haqida shariatimizda nima deyilgan? Ya'ni shunday bir kamchilikki, shu kamchilikni aybda aytsangiz, musulmonlarda orasida bir nojoya fikrlar, nojoya tushunchalar paydo bo'ladi. Musulmonlarda orasida fahsh munkar yoyiladi. Alloh taolo nima deydi bu haqida? Astag'fir billah. Innal ladina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladina amanu. Iymon keltirgan kishilar o'rtasida buzuqliklar yoyilishini istaydigan kimsalar uchun dunyoda ham, oxiratda ham alamli azob bor. Siz birodar aybini bildingiz, yashirib qo'yishdan o'rniga as-sittir bo'lgan Robbingizdan mana shu sifatidan o'zingizni yuvish olib, uni yopib qo'ymasdan siz yoydingizmi? Sizni yoygan shu gapingiz tufayli buzuqlik yoyildimi? Alloh taolo bunday insonlarga alamli azob bor. Dunyoda ham, oxiratda ham. Bilasizlar, gunohlar bor. Alloh taolo faqat oxiratga olib qo'yadi uni jazosi. Gunohlar bor, dunyoda berib qo'yadi. Yana gunohlar bor, dunyoda ham beriladi, oxiratda ham beriladi. Dunyoda ham, oxiratda ham beriladigan gunohlar: ota-onaga oq bo'lish, odamlarga zulm qilish, odamlarning haqqini yeyish, tuhmat bo'xton qilish. Yana ana shu dunyoni o'zida oladigan va oxiratda ham jazosi bor bo'lgan gunohlardan bittasi musulmonlarning orasida fahshni yoyilishini xohlashlik. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez-tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta, obuna bo'lishni unutmang.